Kuni Postkon orqasi yangi ochilgan ko'limizda challenge. Ertaga xudo xohlasa 100 kilo baliq to'kamiz. Eng kattasi mana shu baliqlardan bo'ladi, akalar. Eng kattasi mana shu baliqlardan to'kiladi. Kecha ham olib to'kkanmiz. Xudo xohlasa bemalol kelaverasizlar. Обед lari, hamyonlari bor. Namoz o'qigan joylarimiz ham bor, akalar. Обед imiz bir bo'lsa 10 mingdan. Maza qilib обед qilib damni olib ketaverasizlar. Xudo xohlasa ertaga soat 8:30, 9 9ga baliqlarimiz keladi. Mana u baliq sotuvchi akamiz shu yerdan mana o'zi boshqa topib jo'natadi, akalar. Bexijolat kelaverasizlar. So'rinlarimiz bor. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar, akalar. Bemalol ko'lchi akalarga telefon qilib, lokatsiyalarni tashlab beradi, grupa сетка larni ham tashlab beradi, akalar. Bemalol kelaverasizlar. So'rinlarimizni hozir video davomida qo'yib ketamiz. Mana shu yozuvga yozsalaring, Telegramda mana narxlar chiqadi. Bemalol gruppamizga kirasizlar, yo bo'lmasa личка ga yozsalaring, yana to'liq ma'lumotlar sizlarga berishga harakat qilamiz, akalar. Kelib bemalol dam olib ketaveringlar. Mana xudo xohlasa, akalar, mana baliqlarimizni ham ko'rasizlar, bir tomosha qilinglar mana. Mana akalar, bemalol kelib, uvdi qilib, mana akalar. Kichkinasi 1 kilo bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin deyapman, kichkinasi 1 kilo bo'lishi mumkin. Даже 4 kilogacha bo'ladi mana akalar baliqlarimiz. Bemalol kelasizlar, o'g'di qilasizlar. 50 ming to'lov qilasizlar, akalar. Maza qilib damda olasizlar. Faqat sizlardan pul to'lov qilasizlar, bo'ldi. Ikkita qalmoqni olib kelasizlar, o'g'di qilib maza qilib damda olib ketaverasizlar, akalar. Xotirjam ko'ngil to'q qilaveringlar. 13-yanvar kuni musobaqaga qo'yilgan sovrinlarimizni ham ko'rsatamiz. Bunaqa juda qimmat bo'lmasa ham, lekin ko'limiz nomidan qadrlaymiz ana shu nimalarni, o'ch akalarimizni. Bemalol o'g'di qilaverasizlar, akalar. Assalomu alaykum, do'stlar, mohiruvchilar. Mana xudo xohlasa 13-yanvarga bo'ladigan Po'stkon orqasi yangi ko'limizga musobaqadagi sovrinlarimiz, akalar. Birinchi o'ringa qalma, tushgan hamma yo'llar mana ichida tayyor turibdi. Imkon qilsa terib qo'yamiz, bo'lmasa o'zlaringiz ko'ngildan terib olaverasizlar. Birinchi o'rinimizga. Ikkinchi o'rinimizga mana akalar. Patsa. Ikkinchi o'rinimizga patsa. Mana akalar. Uchinchi o'rinimizga ana stolcha. Yutib olgan odam uchinchi o'rinda olgan odam mazali qatga borsa, stolchaga o'tirib bemalol o'tib olaverasizlar, akalar. Yana takroriy pastda shu nomerlar qo'yib qo'yamiz, akalar. Ko'lchi akamiz nomeri, bemalol telefon qilsalar, lokatsiyalarini, gruppa сетка larni tashlab beradi, akalar. Ertaga xudo xohlasa 100 kilo baliqni ham gaplashib qo'yganmiz. Kattasi 4 kilo, kichkinasi 1 kilo. 100 kilo balig'imiz keladi, akalar. Bemalol kelib o'g'di qilib mazalidan olib ketaverasizlar. To'lov ishi 50 ming. To'lovni to'laysizlar 50 ming. Mazali o'g'di qilasizlar. Обед imiz ham bor. Bitta porsiyamizdagi oshimiz 10 ming so'm, akalar. Namozxonalarimiz, joylarimiz, issiqxonalarimiz ham bor. Yana shu ko'lni ham bitta обзор qilib tashlab qo'yamiz, akalar.